Hürmetli vatandaş, endi sizler bilen muhakeme elip barımız birlikte. Bugünkü sizlerge 2001 yıl 7. ayının 14. günü yukarıda görüp öttünüz vatandaşım leksiyelerini. Türkiye Prezidenti Erdoğan, Cumhurbaşkanı'nın reisi Xi Jinping bilen telefonda sözleşip Uyguristan meselesini, Uygurlar meselesini götürüp çıktı. Belki vakit yetti, vakit geldi, halkara tertip, halkara uğurlaştırış, halkara hizmet prensibi, yani hizmet taksimatı. Belki bu kadın bu sohbette Türkiye taraf, yani Prezident Erdoğan vattırgı çıkıp Cumhur bilen sohbet elip verip yoki sohbet elip veriş mümkünlüğünü yaratıp Uyg'uriston meselesiga qatnashadi, aralashadi, qo'l soladi deganlikda. Ben başta aytdim, matbuot materiali ve matbuot xabarlariga asoslanib men shunday hukm qilamanki, bu siz uchun bir xo'sh xabar davri Uyg'uriston. Endilikda Uyg'ur meselesi mushu sifat o'tirg'i chiqsa, Uyg'uriston meselesini hal qilishning davriy xarakterlik jarayoni yoki bir kun diplomatiya sohasida, yani bir kun boshqa sohada albatta bu bir cho'ng masala, xalqaroda intayin zo'r masala. Hozir Uyg'uriston masalasining xalqaroda qanday masalaga aylanganligi sizga ayon, bizga ayon bo'lib qoldi. Hurmatli vatandoshim, dal mushundaq chaqda men dedim, xalqaro tartib, xalqaro xizmat taqsimoti va haqdorlik nuqtasidan aytaylik. Türkiye Cumhuriyeti'nin Prezidenti Erdoğan, Reis Xi Jinping bilan sözleşip, diplomatik yol bilan telefon orqali sözleşipdi. Tabriklaymiz Prezident Erdoğan ailelari. Shundaqla tabriklaymiz sizni ham Reis Xi Jinping. Yaqinda Jungo hukumatining Uyg'ur masalasini uzil-kesil hal qilishi kerakligi to'g'risida o'zinglar so'zlagan so'zni men vatandoshlarga yetkazdim. Demak, hozir Uyg'uriston masalasini hal qilish payti yetib keldi. Biz shuni ko'rib oldik. 13-kunidagi ikki davlat rahbarlarining telefonda so'zlashgan, dialoglashgan so'zidan yoki Uyg'uriston masalasidan biz tunigan shuni ko'rib yetdik. Biz Uyg'urlar xo'sh bo'ldik. Hozir tong nuri Uyg'urning beshig'i tushyotidi, yetib kelyotidi. Shu kunlar desak, hargiz ortiq ketmaydi. Undaqda hurmatli vatandosh, Prezident Erdoğan bilan Reis Xi Jinpingning bu qatam telefon suhbatida Uyg'uriston masalasini ko'tarib chiqishi yoki maxsus Uyg'uriston masalasi to'g'risida so'zlashganligidan xalqaro orqa ko'rinishi nima, hurmatli vatandosh? Hozir ko'rib o'tdik. Amerika Qo'shma Shtatlar hukumati yoki Prezident Joe Biden hukumati Kabul aeroportini qo'g'dash to'g'risida Türkiye'ga xizmat yoki vazifa taqsim qilgandek, chunki Türkiye NATO'ning a'zosi. Balki shunda ehtiyoj tufayli Kabul aeroporti andin Bahram havo armiya bazasi. Shuni qo'g'dash va uni boshqarish to'g'risida hisob-kitob Washington Türkiye yoki NATO'ga a'zo davlat Türkiye'ni bunga mas'ul qilib belgiladi. Bu bir arıq görünüş vatandaşım. Türkiye armiyası Afganistan Kabul'a yetib geldi. Biz endişki devlet rəhbərinin yuqarı sözləgən sözdürüdü ki, egelik hukukunu qoğdaş, zemin bütünlüğünü qoğdaş, teröristlara karıştırış degen bu söz ibarəli. Reis Xi Jinping qançilik işletdi. Bu bir gap. Prezident Erdoğan qançilik dairede işletdi. Bu bir gap. Siz bu işletişlerini, bu söz ibarlarını diplomatik söz ibarlar dep düşensiniz buludu. Yanakның postunu elivitin. Bulam da vatandaş. Ürük
örek küçük kişinin kasraklarını elibitin, şakallarını elibitin. Onun içindeki nokol mezmun nime? Yanıla Uyg'uriston meselesidir. Demek hal qilish davriga kirdi Uyg'uriston meselesi desiniz buludur. Ben arıq görünüşte ettim, Amerika Qo'shma Shtatlar bilan Türkiye Cumhuriyeti kelishim hosil qilib, Türkiye armiyasining Afg'oniston kirishi ve bu yerda aeroportda Kabul aeroportda qo'g'dishi bu bir xalqaro arıq görünüş. Evveli bundan burun yüz bergen işleri semingizga salay hürmetlik vatandaşım. 3. ayının 18. günüdeki Amerika Qo'shma Shtatlarning Alyas shtatidagi suhbat yig'ini, 3. ayının 22. günüdeki Rusya Federatsiyasining Tashqi ishlar ministri Lavrov apandining Beijingni ziyorat qilishi ve Beijingda turg'izilmay Reis Xi Jinping Beijingda ko'rishni rad qilib Pujanga qochib, minister Ravlovning Göycü shahriga yetkilishi. Bu bir katta vatandaşım. Ondan keyin yaqindan biri Prezident Joe Biden hükümetinin Avrupa ziyareti. Avrupa'daki 7 devlet yığını, Avrupa İttifakı'nın başlıkları ile ötkazgan söhbet yığını. Bütün yığın jarayoni Avrupa hamma ilan qilgan bayonot ve axborotlarda Uyg'uriston meselesi, Hong Kong meselesi. Bu arıq görünüşte esingizga salay vatandaşım. Andan muhimlarning yana bir muhimi. Mesela 6. ayının 16. günüde Rusya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Bidenning janvada ko'rishganligi, Nokol Jungo meselesi to'g'risida suhbat o'tkazganligi. Mana bu shularning hammasini so'zlab kelsiniz, aytib kelsiniz, onun ustiga yaqindan biri her 2 kunda bir qatim desam mubolag'a olmaydi. Her 2 kunda bir qatim Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat shtakati Antony Blinken'ning Uyg'urlar to'g'risida to'xtalishi ve Uyg'urlar to'g'risida fikir bayon qilishidan aytganda, bu umumiyuzlik xalqaro vaziyat, arıq ko'rinish, mo'shundoq manzara ichida bugun tunigun 13. günü Türkiye Cumhuriyetining prezidenti Erdoğan bilan Cumhuriyet Halk Cumhuriyetining Reis Xi Jinping telefonda so'zlashdi. Mesele Uyg'uriston meselesidir.